Fazliddin farishta, Elyor farishta, unaqa emas. U bolalar unaqa emas, ular farishta deyatuvdinglar mana. Mana hozir men aytdim, o'tirmang dedim, turing, заявление yozing, kameralarni ko'tarishsin, kimligini topinglar, kim zakaz qilganini ham chiqadi shunda. Как раз odamlar ham bilib oladi dedim. Короче, вот такие вот дела. Ertalabda tursam, ha, senga seni крыса ngni urib abjag'ini chiqardik, unaqa bunaqa deb yozib yuboribdi. Bilibman, что aksenti Fazliddinda aksenti. Ну, понятно dedim, молодец, o'zingni ko'tingni o'zing ochib qo'yding. Shu ishni qilmaganingda bu odamlar sal tushunardi. Может, u emasdir, может, Jasmin aldayotgandir. Endi реально ko'tingni ochib qo'yding. Долбоёб, o'zingga minus qilding dedim. U bola aytyapti-da, shunaqa bo'ldi, meni urib ketishdi kecha to'rt kishi deydi. Eshigimni tagida uyda kechqurun qaytayotgandim deydi. Представляете? Ko'tiga siktirib, siktirib, ko'tini ochib qo'yganiga bu bola bechorani urushib, hamma yo'g'ini momataloq qilib ko'kartirib ketibdi. Представляете? Sizlar aytasizlar, Elyor, Fazliddin мороженое chi unaqa qilmaydi, puli yo'q, o'zi zo'rg'a yashayapti, kam-kam ovqatlangan deb. Kam-kam ovqatlangan odamga hech kim hech ham o'xshamaydi-da, qorin mashincha, ko't mashincha, блядь. Ko'tiga siktirayotgan videosini ko'rdim. Короче, o'sha bolani urib ketishibdi kecha kechqurun. Hozir rasmlarni qo'yib qo'yaman. Oldingi videoni удалить qilib yubordim. Просто bitta odamning ismi chiqib qolibdi. Удалить qilib yubordim. Keyin gapirib, "Ey долбоёб, sen ham nazoratga tushding endi, amin chiqib qoldi." Menga yozib yuboribdi ertalab. Informatoringni mazza qilib urdik, ami chiqib qoldi, so'rab ol deb. Keyin u bolaga yozdim, nima bo'ldi desam, kecha meni urib ketishdi dedi. Короче, mana переписка ni qo'yib qo'yaman. Keyin men nazoratdasan desam, profil profil bilan удалить qilib yuboribdi, qaranglar. Meni nomerimni Fazliddin biladi. Yozayotgan ko'rdinglar-ku, yozyapti menga kimdir. Meni nomerimni Fazliddin biladi, u bolani nomerini ham Fazliddin biladi. Значит, kim? Fazliddinjon bu yerda главный участник. Вот так вот. Elyorbek bilan Fazliddinjon жертва kim? Fazliddin bilan Elyorbek. Так что ko'ti ochilib qolganiga bolalar zakaz qildirib, urdirishibdi eshigini tagida. Представляете? Пиздец. Вообще-ku bu geylar. Ko'timni ochib qo'ydi bu, uringlar, mancha pul beraman deb bolalar zakaz qildirib, urdirib menga yozyapti, ha, informatoringni ko'tiga sikdik. Aksentidan ko'rsanglar, Fazliddinni aksenti o'qinglar-da. Keyin men aytdim, ey долбоёб, sen nazoratdasan, hamma переписка laring hammasi ketadigan joyga ketib bo'lgan desam, shap etib profilini удалить qilib yuboryapti. Voy ko'ti o'lguri, voy крыса подобный мороженое chi, qarang, хитрый ligini qaranglar.